ochiq mana shu uy senga deb ajratib qo'yibdi o'g'lim ikkalamizga ularga o'sha uylangan shariy nikohda uylangan xotiniga ularga to'rt xona uydi o'zimiz o'tirgan uyda to'rt xonasini ularga ajratib qo'ygan shariy nikoh qonuniy nikoh bekor <laughs> bo'lmay turib nikolab qo'ygan qonuniy ham nikoh buzilmay turib kim nikohladi shungakirberi so'rab ariza berganimizda go'zalxon dehqonovani menga bergan savoli shu imomni siz toping okay, d men chora ko'ray deyi bunaqa qilishaveradi sizni o'rilavuradi deb keyin o'g'lim yig'lab ko'chaga keyin chiqib ketdi dod deb yig'lab shu yerda imom ham aytdi abdurahmon mayli mana bular qarshiliq qilmayapti mana akasi ham o'zi ham qarshilik qilmayapti uylanishimizga lekin siz ikkala oilani bitta gapidan uylaning degan savolni berdi ayam jida qon yiglayapti nima uchun ayamni ko'z yoshi sizlarga ko'rinmayapti bir bitta ayolni ko'z yoshini nimasiga evaziga qilayotgan ehsanlarim o'tarmikin allohni yo'lida yana deb ayang chidasa yashasin chidamasa yo'qolsin deb ashunaqa dedi keyin kundashim keyin homilado bo'lib tug'di jiladi keyin qaynonam kelib sana sanabarxon dedi kundashimiziladi ketin uylarzga bu yerda turman o'shaakanholib kelsin seni kerakmassan sen menga deb ana shunaqa dedim xo'jayinim men bunaqa sog'ligimda kerakman u og'riganda kerak emasmani asqarova sanobar bir ming to'qqiz yili asqar brahmonaliga turmushga chiqqanman shu mobaynida ham bir o'g'il bir qiz berdi biz bir yaxshi chiroyli bo'lib turmush qurib yaxshi yashayotirdik. shu qaynonam birinchi birinchi kelin bo'lib tushganimda ham seni aibermayman deyardim shu qaynotam majburlab og'izdirib bergan seni deb qaynonam o'shanda deb tez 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 orada cha urush janjal bo'lib turardi endi bu turmushda o'tadi bunaqa narsa bo'ladi hammanikida ham deb bolalarim bor <laughs> deb hammasiga ko'z yumib chiroyli bo'lib turmush qurib kelayotgundik buni ichida keyin men ikki ming o'n beshinchi yilija issiqjonha og'rib tuberkulez bilan og'rib qoldim shundan keyin qaynonam o'zgardi kasal kelin kerak emas menga ket o'g'limni uylayman men deb mana shunaqa deb tez tez janjal bo'ladigan bo'ldi unga ham nima qilmadim mayli endi gapiradida endi o'tib ketdi issiq joni hammada ham bo'ladida deb bunga ham nima qildim keyin xo'jayinim sekin sekin o'zgarib ichib keladigan bo'ldi ichib kelganda yo'qol ketaver sen bilan yashamayman deyishni boshladi tez tez janjal bo'laverdi keyin men menga o'zi diqqat bo'lishi mumkin emas diqqat bo'lsam даленm tushib ketadi keyin jicha og'risam ham davolanib yaxshi bo'lib yana ro'zgarimdi ro'zgari qilib ketaman ikkala bolamni yetim qilmayman deb yana hammasiga chidab yashab kelayoturdim keyin xo'jayinim mana shunaqa deb ketaver ki, yashamayman sen bilan deb janjal kundan kunga oydan oyog'ga janjalimiz kuchayib ketaverdi ketaver deandi ketmayman de, de, men hechqaya ketaman mana shu yerda bolalarimni yetim qilmayman mana shu yerda yashayman bolalarim bilan desam sen kelsang keyin men boshqasiga uylanaman dedi de. deb tez tez shunaqa deyishni boshladi keyin hech qeyerga ketmayman raz agar men shu kasalligim sabab bo'layotgan bo'lsa non ashimizni qilayotgan bo'lsam hamma yogini qilayotgan bo'lsam agarda shu sabab bo'ladigan bo'lsa mayli uylanavering lekin bayga emas раз men nima bo'ladigan bo'lsam mayli erkak kishsiz ham uylansangiz mayli lekin bu uyda o'g'lim bilan qizim qizim bilan men n mana shu yerda o'tiraman boa rogar qilib ketaman baribir shu yerda yashayman men deb hech qayerga ketmayman desam sen ketmasang men qanaqasi buyga uylanaman deb ana shunaqa deb janjallarimiz kuchayib ketaverdi keyin ikki ming yigirmanchi yil ikki ming yigirmanchi yili keyin xo'jayinim ko'proq ichib kelib keyin janjal qilib yo'qol bu uydan chiqib ket ketasan sen yo'qol uyingga akanglarni chaqir olib kelsin seni bu uyda seni haqqing ham yo'q bolalar ham kerak emas sen ham kerak emassan ket bor akanglarni chaqir o'sha akanglarni chaqirin olib kelsin seni kerakemassan sen menga deb mana shunaqa dedi hech qayrga ketmayman o'ligim ham tirigim ham yaxshimi yomonim ham shu yerda bo'ldimi shu yerda yashayman men deman ketmayman desam ketasan deb akamlarga telefon qilib olib kel singlingni deb nima qildi keyin akam nima bo'lyapti dedi hech narsa bo'lgani yo'q aka o'sha ikki ming yigirmanchi yil o'n yettinchi may kuni bizni bir necha bor chaqirgandan keyin oxiri men va kichina ukam ikkovimiz keldik ramanani uyiga kelsak rahmon hali mos holatda ekan biz ham o'zimiz dabdursdan kirmadik uchastka va malla fuqarolar yig'ini raisini olib birga birga kirdik kirgan taqdirimizda endi kuyov bolani og'zidan beposhna gaplar ko'p chiqdi singlingni yig'ishtirib ket men o'qilaman men uylanaman degan gaplar bo'ldi boshqa bo'ldi shular orasida bir ikkita bizni o'tgan ota enamizga nisbatan ham orticharoq gap bo'ldi keyin mendan keyin ukamcha unga qattiqroq tegdi urib so'kmadi lekin ozaki bo'lsa ham qattiq tegdi shuning uchundan ham pichok ko'tarib yugurdi yugurgandan keyin men singlimni uni ko'chaga chiqarib yubordim ichkarida uchastka noziri men qoldim borib <laughs> abdurahmon kuyovni payg'ambar <laughs> hurmat qilgan qo'ying bir <laughs> birimizga o'rtamizdagi <laughs> oqibat shunaqa bo'ib yo'qolmasin deb qaytaraman desam iloji bo'lmadi shu bilan men singlilni olib uchastka noziri mana aytdi aka dedi singlingizni olib ketavering ei sal o'zini bosib olsin dedi ho'p deb singilni olib ketdim ertasi kuni singilni doktorga ko'rsatganimda buni qoni ellik to'rtga tushib qolibdi 60 oltmishga 90 bo'lib qolibdi doktor nемедленно davolamasa ha bo'lmaydi dedi o'n kunlik qilib berdi uyda o'n kun paстiлный rежим qiib davoladim yigirma to'rtinchi may kuni hayitdan bir kun burun arafa kuni jo'natib yubordim uyiga jo'natib yuborsam ertasi kuni ertalab yana qaytasi chaqirkanlardi olib ketgandan keyin yig'ishtirib ketsin kelaverasanmi o'zi ketadi yor yor o'zi kelari yor yor deb yana buni chaqirdi mahalla kamtitiga chaqirdi mahalla fuqarolar yig'inida biz mahalla raisi uchastka noziri mahalla maslahatchisi e, dostonchisi imom va biz bo'ldik shu yerda imom ham aytdi abdurahmon mayli mana bular qarshili qilmayapti man akasi ham o'zi ham qarshilik qilmayapti uylanishimizga lekin siz ikkala oilani kaa ulaning degan savolni berdi harakat qilaman qilaman dedi shu bilan biz tashlab ketdik yo'q bir hafta yetmasdan yana majbur chiqaribati keyin biz izboskan uqalir sudiga murojaat qildik uyga kiritish bo'yicha markaziy ijro byurosi xodimlari buni o'sha avgust oyida hozir chislosi esimda yo'q avgust oyida buni uyga kiritib qo'ydi lekin eshikdan o'tkazib qo'yish sharti bilan mana uy yo mana xona deyilmaydi dedi sababi u uy kadastr hujjatlari qilinmagan shuni evaziga buni qaysi xonaga yoki qaysi binoga joylash noma'lum bo'lib qoldi sudni hukmida bino ko'rsatilmagan huni kaastr u bo'lmaganligi uchun uyga kiritdi men o'sha ular to'rt xonali uyda menga bir xonali uyga kiritdi o'g'lim bilan o'g'lim ikki ming to'rt o'n yetti yosh o'g'lim o'g'lim bilan bitta kichina uyda menga hammayog'imni olib chiqi ko'rpa to'shaklarimgacha olib chiqib mana shu uy senga deb ajratib qo'yibdi o'g'lim ikkalamizga ularga o'sha uylangan shariy nikoda uylangan xotiniga <muchatana> ularga to'rt xona uydi o'zimiz o'tirgan uyda to'rt xonasini ularga ajratib qo'ygan o'g'lim bilan qish kunida sovuqda kichkina uyda yo yoqadigan narsamiz yo'q ya gazimiz yo'q qiylanib o'g'lim bilan shu uyda yashadik ya shunin ichida keyin xo'jaynim bir kuni keyin ichib kelib uyda bolalar bolalarham xotini ishda shekilli kelib keyin hkaybi bor bu yoqqa chiq deb achchig'i ustida jovrab nima qil keyin manqachiq yo yo'qolsan yo'qolib ketmading ye yashasang yashamading deadi deytudi mos ekansiz hozir buinga ybuizga o'tib ketding hozir xotiningiz kelib qolsa yana janjal kuchayadi desam manaqakeya yo'qolmading ya o'lmading yo qolmading deb keyin meni urdi uyga olib kirib keyin ki, o'zimiz uyga kirib oldi majburan eshikni ochib kirib oldi keyin ki, meni bu'g'ib sochimdan tortib urdi keyin men qo'ldan chiqib ketdimda keyin qo'shnimiznikiga chiqdim keyin qo'shnimizga chiqsam qo'shnimiz aytdi rosa sho'qin bo'layotgundi biz chiqib borolmadik endiaralashamadik deb nima qilundi keyin xo'jayinim orqamdan quvib chiqdi manaqa kel hozir seni yo bor qilaman yo yo'q qilaman deb orqamdan quvib chiqdi keyin qo'shnimni ayoli keyin unaqa qilmang abdurahmon aka o'zi mu ahvolga solib qo'ygan bo'lsangiz o'zi qiynalayotgan bo'lsa yana bunaqa ustiga bunaqa uylanib olgan bo'lsangiz sanovar opamni bunchalik qiynavermang nima unaqa qilyapsiz xudodan qo'rqming siz ham abdurahmon aka deb nima qilsa siz allashmang hozir men buni hozir o'ldirsam o'ldirib qo'yaman deb keyin bir ikki tepdi o'sha yerda qo'snimni oldida ham yo'q qo'shnimni xo'jayini chiqdi abdurahmon aka qo'ying unaqa qilmang xudodan qo'rqmang aka unaqa qilmang nima unaqa qilyapsiz ikkita bolanmizn yuzi yo'qmi axir yigirma besh yil o'zgarinmiz shu desa siz allashmang he tarafini olyapsiz sizga kim bo'ladi o'ynashingiz bo'laimi bumi bumi deb ana shuyea janjal kuchayib ketdi keyin u qo'shnim ham keyin achchig' usta siz nima deyapsiz bu meni opam bo'ladi shuncha yildan keyin qo'shnimizn nima a deyapsizabdurahmon aka qo'lingizga besh to'rt so'm pul tushib qoldib unaqa qilmang aka deb kyjicha qizishib ketib urushib ketdi keyin shunchada keyin janjal kuchayib ketidi keyin men uchastkavoylarni chaqirdim mahalla komittlarni chaqirdim keyin ular kelishdi shunnchadan keyin meni davleniyam tushib ketib keyin og'rib qoldim kun ham sovuqdi og'rib qoldim keyin o'sha yerdan keyin ko'chada o'tirib olib devorga suyab olib rosa yig'ladim keyin dod deb ashu qo'shnilarim biladi ana shuye rosa dod deb yig'ladim menga dedim skoriy chaqirib beringlar men og'riyapman shunchalana peshonam sho'r bo'lami s u ayol kishi shunaqa xo'rlansa hurla, ayol kishi shuncha yil umrimni bag'ishladim shu inson bilan yosh yomon kunim o'tdi mana yigirma besh yil umrim o'tdi endiga kelib dedim endi kelib shunaqa xor bo'lamanmi bolalarimni yetim qilmayman deb o'tibman deb ko'chada keyin dod deb yig'ladi menga skoriy chaqirib beringlar deb ros yig'ladim shunda mahalla komitetimiz zulfiyaxonam turguvdi zulfiyaxon dedi menga skoriй chaqirib beringlar uka men og'ri og'riyapman desam hozir hozir dedi keyin shunchada ko'chani boshida bitta qo'shnim chiqib sanobar nima bo'lyapti ham endi sizga ham ham qiyin ekan endi dedi ha shunaqa ekan opa jon opa menga skoriy chaqirib beringlar o'lib qolaman men bolalarim uchun yashay men ham dunyoga bir marta kelaman deb keyin do deb ko'chada o'tirgan yerimda duvolga suyangan yerimda mahalla komtet ham ko'rdi shunaqa qilib o'tirganimni chaqirib ber deb rosa yig'ladim ko'chada keyin qo'shnim kes skoriy chaqirdi skorый keldi dавленияni o'lchadi dorilar ichkizdi rahmat birinchi tibbiy ham kelib keyi o'lchab ukur qilishib o'zimga kelguncha o'tirishdi keyin yaxshi bo'lib qolgandan keyin bir soatcha o'tirishib keyin skorilar ketishdi keyinqaynonalarim o'tdi o'tib shuni yo'qotmadim yo'qotmasam mana shunaqa bo'laveradi Ya o'lmadi ya qolmadi bu boshimizga bitgan balo bo'ldi bu debyin qaynonam ham o'tib janjal yana kuchayib ketdi keyin ikki uch kundan keyin keyin qaynotam keldida keyin uni огород tomon bizni uyimizda o'sha uy solgandan keyin огород tomonimizda uch sotixmikan zakan tomonda yerimiz bor keyin o'sha yerda deydi qaynotam keldi sanobar deydi sizlardan qutulmaydiganman shekilli ana dedi o'sha deydi zakan tomonga deydi qanaqa qilib bo'lsa ham uy solonshu yoqqa dedi men dedi qanaqa qilib de, uy sola olaman shu ahvolimda qanaqa uy sola olaman shunchalir bo'lganimda endi endi ishga mehnatga yaramay qolganimda a qanaqa uy sola olaman desam ha mart akanglar solib bersin uyni dedi ha endi aka ukalar ham o'z yo'liga yordam berishyapti şey endi yordam berar ular ham oz kamiga lekin bitta uy qurgancha menga yordam berishamidi ular dada bo'pti hozir siz tiriksiz buvim tirik umrlarin uzoq bo'lsin mana ulug'giz bor bu bola sizlar o'shaga bir xona ikki xona bo'lsa ham o'shaz uy solib berin mani uyni o'g'lim bilan menga beringlar dada endi dedim olloh biladi de, meni ham dedim besh kunim bormi yo'qmi endi bolalarim uchun men ham yashay shu uyni o o'g'lim ikkalamizga bering dada o'sha огородga sizlar yordam bersalar sizlar tirik ekansizlar meni otang ham o'tib ketgan shu sizlardan menga yordam bo'lib qolsin shu bollar nevaralaringiz uchun bering mana shu uyni menga desam bu uyni bermaymizshni bersa berdingiz bo'lmasam u ham tegmaydi shu biz oxirgi gapimiz shu dedi ha bo'pti dedim keyin qaynnam aytdi an shu yerga o'tsang o't bo'lmasam akang aka yo'qolb izing qirilib yo'q bo'lib ketgin dedi keyin men ros o'sha kunlar rosa diqqat bo'lib og'rib keyin o'zimizni baliqchi hokimi chinobadda ko'rayotgan ekan bizaqalar bilan bo'layotgan suhbatga keyin bordim keyin batafsil hammasini o'zimizni baliqchi hokimiga keyin shunaqa bo'lgan voqealarni hammasini aytib berdim shunaqa hurmatli hokim jaablari menga shunaqa ogorod beryapti shunaqa oilada shunaqa ishlar bo'ldi men uyga imkoniyatim yo'q o'zim dedim ikkinchi guruh nogironiman to'rt yuz yil oltmish ming pensiya olsam men ega dedim qachon uy solib uy sololmayman eyga men agar navoda dedim endi ilojim yo'q ekan peshonamga shunaqa qilib yozgan ekan agarda jicha picha yordam berib yuborsalar ana hu yerga deydi bir xona bo'lsa ham uy tiklab olsam ana shu yerga boshqa imkoniyatim yo'q sizlar yordam bermasalaring deb men balchi hokimiga bordim keyin ular ikki uch kun ichida ishimni ko'rib chiqib kelishdi keyin buni keyin keyino bizni mahalla komitetimiz bizdan so'ramay boribsiz baliqchi hokimini oldiga bizga bir nima aytib qo'ymabsiz deb keyin jiccha achchig'i keldi keyin qaynotam o'tib ha dedi biz ham uy solib beramiz deyapmiz keyin ch hokimi keldi nima qilyapsizlar <laughs> shuncha yil yashabdi mana yigirma besh yil o'zgarirlibdi otam degan odam ekansiz endi unaqa qilmang tog'a endi bunaqa bir xona uyda yashab unaqa qilib ikkita kundosh bilan bitta uyda o'tirish o'zi asliolganda mumkin emas shariy nuka bilan ikkita kundosh birga o'tirish asli o'zi asli olganda mumkin emas ha bering unaqa qilmasan tog'a deb oshunaqa degadi ha nevaramizni tashlab qo'ymaymiz biz ham uy qulib beramiz deyapmiz mana shu uylar shular qayda deb qaynotam hokimi oldida shunaqa dedi degdi keyin sektor rahbari keldi shuni ichida keyin sektor rahbariga aytdi shu darajaga borguncha sizlar qayoqqa qarayapsizlar bitta ayol shunaqa bo'lsayu shu darajaga borguncha sizlar qayoqqa qaradilari deb sektor rahbarlariga ham ularga ham qattiq teydi keyin ular ketdi keyin zulfiyaxon aytdi mahalla akam dedim sanoavar opa nima bordingiz bch hokimiga dedi kein zulfiyaxon o'zlaringni xabarlaring bor dedim mana o'zlaringni oldilaringda berdi dedim qayoqqa quruq огоrodda beryapti uyga dedim birotta traktor ham y transport ham kiraolmaydi hatto bitta velosiped ham kirmaydi uyga men qanaqa qilib uya uy soolaman xotin boshim bilan endi dedim erkak kishi bo'libdi shu uyni tashlab men dedim quruq оgородga o'tib ketib uy sololmasligimi sizlar ham bilasizlar au silar ham hech narsa demadilaring ilojim yo'qligi uchun o'sha yordam bormi deb bordim menchsizlarni yomonlab borganim yo'q uyga biroz yordam bo'lsa deb bordim ega ha shunda ham men o'sha yoqqa ketyapman desangiz bo'laverardi yugurib boribsiz nimani hal qilib berib ketdi sizga hokim deb keyin shunaqa degandi keyin zulfiya xon men bilan unaqa ohinda gaplashma uka zo'rg'a turibman hozir siz ham ayol kishisiz ayol kishini ayol kishi tushunmasa mana o'zingiz aytasiz sanobar opa agarda men sizni o'nngizda bo'lsam bir kun ham yashamayman chacini yulib qo'yan ana shu qizni deb o'zingiz mana necha marta aytyapsiz o'sha ishni qilmadim nima uchun dilimga o'sha narsani solmadi xudoim dedim qaytdam o'sha narsani qilma senga yomonlik qilsa sen o'sha yomonliq odamga yaxshilik qilib qo'yaver deb dedim ko'nglimga o'shunaqa narsani solganim uchun men o'sha narsani qilmadim to'g'ri kundash bilan o'tirish hech kimni boshig'a solmasin qiyin men mana shu kundash bilan bir yil o'tirdim bitta gazdan foydalanamiz bitta tordadan foydalanamiz mayli Lakin bittə bittə ailədə bittə qondaşı ilə qayın. Özünüz görüb durğandan kəyin. Əgər də başqaya də uylamoqan bolsa, özünüz görməyə də ha indi məyli erkək kişi ekan. Yəni mənə də onu qoralamazdı. Məsələn, eskicən eskicələrinə mənə də xəvarim var. Əgər də raz ullanağınız deyim, məyli ulanğınız. Əgər də mən şu şunu kasallığımın əgər səbəb bulaydığımı bolsa, ulanğınız məyli. Lakin bolalarim bilan ta'minotimni qilib qo'yin uy joyim bilan ta'minotimni qilib qo'y mayli uyaverin deganman xo'jayinim unaqa qilmadi endi kundash bilan o'tiraversan ham deydi endi kundash bilan o'tirish qiyin bitta oilada bir yerda o'tirgandan keyin qiyin nimaga men ham ko'z ochib ko'rgan xo'jayinim baribir yigirma besh yil o'zgarimi o'sha lekin ko'z o'zi bilan ko'rgandan keyin bitta kundosh bilan bitta uyda o'tirish qiyin ana shunaqa bo'lsa ham o'tirib birga yashadik xo'jayinim ko'proq uni tarafini olib men bilan bir ikki o'shani oldida ham kundoshimni oldida ham ko'proq urushib qolaverdi keyin qaynonam o'tib oryatlaring yo'q deb o'g'lim ham keyin men bilan qaynonam o'tib bitta ikkita gap qistirib yo ketmadingiz ya o'lmadingiz yo qolmadingiz sanobarxon shunaqa bo'lib o'taverar ekansizda boshimizga bitgan balo bo'ldingiz yo ketmadingiz yo qolmadingiznimangiz yo'q otin ekan burdingiz yo'q xotin ekansiz kundash bilan o'tiraverasiz shunaqa qilib ki turmiste mekalanız ki geldi de, inde yüzeyim turu minem ekmeladı ki geldi, hamas niye haman niye rüzgar rüzgar hazır. Mikay ki tamam bu, hiç ki ki tam ben, mesh bollarım bile mesh doğru tamam bu, hiç ki ki tam ben de, kupraj oşan dayam kundaşım dal dayam kupraj enjela bolurdu, ki in oğlum inan mı naqluras ayam da bin çahururasız, de kupraj enjel bu bolurdu, ki in silade oriyatın yok, oriyatın bu olib chiqib ketarding ayagni kundash bilan o'tirmasuedi deb keyin qaynam de, mana shunaqa deb ko'proq o'g'lim bilan ham urushib qolaverdi keyin dadasi ham oriyating yo'q senlarni inilaringni ham oryati yo'q oriyati bo'lganda singisini bunaqa qilib kundash bilan xo'rlatib qo'ymasdan inilarini olib ketardi a o o'tiribsan bukuna o'lganing yaxshi seni deb dadamiz ham keyin o'g'lim bilan ana shunaqa deb o'zimga ham o'glimga mana shuna deb ko'proq ana shunaqa bo'lsa ham mayli deb o'shanda ham o'sha gaplar deb havasini nima qilib yashadim o'shan uchunda keyin kundashim keyin hoilando bo'lib tug'di jiladi keyin qaynonam kelib sanabarxon dedi kundashiiz jiladi keting uylaringizga bu yerda turmang men bu yerda jijji boqaman keting dedi keyin men aytdim ichgaa ketmayman mana shu meni uyimni to'sa mayli men hammasiga chidab kelyapman nima uchun bolalarim uchun nechkaga ketmayman men mana shu yerda yashayveraman men hamma peshonasida borini ko'radi yashayveraman mayli men hammasiga ko'naveraman nima uchun men bolalarim bo'ldi meni men koraan ko'rib bo'ldim hammasini ko'rdim lekin bollarim men ko'rgan kunlarni bolalarim ko'rmasin bolalarim uchun yashayman men deb ketmadim o'shanda ham desam qaynnam keting keting bo'lmasa deydi ol eshigimizni olzidan parda to'sib qo'yamiz bu yerda keldi ketdi bo'ladi oyoq <laughs> osti bo'lib yurasiz keldi ketdin odamlarni ichida dedi he men oyoq osti bo'laman nima qilganim ayibim uchun oyoq osti bo'laman ikkita narsani kechirmaslik mumkin lekin men ikkita narsani qilganim yo'q men unaqa oyoq osti bo'ladigan ish qilganim yo'q bu men hech qayga ketmayman men aybim olloh bergan sinovi bu dard bergan olloh shifosini ham o'zi beradi hali udo xohlasa mana bolalarimni baxtiga yaxshi ham bo'lib qoldim xudo xohlasa bundan ham yaxshi bo'lib ketaman xudo xohlasa endi ollohni bergan sinoviga unaqa demanglar bu xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketaman hali men ham de desam keyin kundashim doktirdan chiqdi chiqqandan keyin keyin qoylar ikki uch kun keyin qaynonam bilan qaynotam hammasi o'tishib keyin qo'yib kelishib keyin haqiqa to'y qilishib keyin oltiga erkaklarga sakkizga xotinlarga qilib keyin uyda yo'riq qilishdi men qizimni chiqarganman oldimizga berganman bitta nevaram bor keyin qizim eshitib dod deb yig'lab keyin bolasini ko'tarib sahrda yetib kelibdi keludia uyda odamlar erkaklar kirishib uyda osh bo'la keyin kirib qizim dod deb kirib biroz yig'ladi aka ayamni shunchalik ham xo'rlaysizlarmi ota enani bunaqa qilyapsizlar ayamni qiynab ayam bitta uda qon yilab o'tiribdi shuncha yilatyapsiar ayamni shuncha yildan yilatib xo'rlatib keldilar nima aybi bor <laughs> ayamni ayamni shuyerga kelib biz uchun qon yutib shu bolalarimni yetim qilmayman deb yashagani ayamni aybimi bizni deb yashagani ayamni aybimi ayamni uchida qon yilayapti nima uchun ayamni ko'z yoshi sizlarga ko'rinmayapti ana bir bitta ayolni ko'z yoshini nimasiga evaziga qilayotgan esirlarim o'tarmikan ullarni yo'lida yana deb enasini otasi bilan keyin qizim dadasini ham chaqirib qizim dod deb bolasini menga berib qo'yib rosa yig'ladi yigovdi keyin otasi ham bo'larish bo'ldi nima qilasan yiglab bor kelgan yeringga ket bor yo'qol bo'larish bo'ldi endi dadam shuni tanlaymi shu bilan yashaydi ayan chidasa yashasin chidamasa yo'qolsin De boshlana dedi keyin o'g'lim chiqdida keyin qayga yo'qoladi ayam hech kimga yo'qolmaydi ayam uyda og'rib qoldi yig'layapti yığ uch kundanm yig'laydi ayam kayga yo'qoladi ayam ayamni qaytib dunyoga biz topib olib kelolmaymiz ayamni bunchaham qiynaysizlar ayamni sizlarga kerak bo'lmasa ayam bizga kerak biz uchun yashayapti biz ham ayam uchun yashayapmiz ayam uyda og'rib yig'layapti deb o'g'lim keyin chiqib otasi o'shanaa degdi yana bir marta aytaman orayoti yo'qlar oryotin bo'lsa manaa oshqiinimizcha ham oyog'igda olib o'tirmasan yo'qolib izing qirilib oyog'ingni olib ketishing kerak edi olib ketishmadim qayerga olib ketasan olib ketamiz dedi qayerga olib kelsangolib ketaverasanto olib ketasanmi o'lgani olib ketasanmi boshqa yerga olib ketasanmi bizni ko'zimizdan yo'qotib oyog'ingni olib ketavermaysanmi orayotin yo'qligi uchun kundashaolib o'tiribsan oygni bukundan o'lganing yaxshi senlardi Və anam kəmsillərə deyib, qayınatamam, qayınnamam, dadasıyam kənə deydi oğlumkə. Ke ki, oğlum nə məqliyatı qoyur oğlum dedim. Maylı, nə qısıyam oşə sənin atan. Qat gəpirmə atoğlara qoya vər maylı. Allahım özü görüb durubdur, hər bəndən özü görüb durubdur qoy oğlum. Nə qısıyam oşə dadan qat gəpirmə oşə atan. Desəm ki, əyə dəürüst atam, inam. lekin sizi siz ham onamsizu aya shunaqa qilib tagigacha xo'rlashga chidab yashaysiz aya deb o'g'lim ham keyin qizim ham do deb rosa yig'ladi keyin qizim qizim o'zi bitta buyrani oldirgan qizimni o'zi mazasi yo'q keyin shunchada qizim og'rib qoldi keyin men qizimni ketaver uylaringa sen ham sen ham og'rib qolmasang, sen keraksan menga sizlar uchun yashayapman ukam bilan seni deb yashayapman qizim meni ayam desam ona onam shu ayam desang ket uylaringga qizim agar sen og'rib qoladigan bo'lsang men bir kun ham yashamayman qizim men hammasiga chidayapman nima uchun sizlar uchun chidayapman deb qizimni men uylariga keyin jo'natib yuordim keyin o'g'limc chidab turolmadi dod deb yig'averdi uyga kirib dod deb yig'lab aya bu dunyoda qaytib qaytib kelavermaysiz nima uchun dadam bilan enamlar bunaqa qilishaveradi sizni xo'rlaveradi deb keyin o'g'lim yig'lab ko'chaga keyin chiqib ketdi dod deb yig'lab chiqib ketib keyin mana shu hozir o'tirgan ijaraga keyin uy topibdi kelib keyin man shu kuni keyin ertasiga keyin ertalab kechqurun oa kechroq keldi keyin kelib keyin ertalabgacha yig'lab chiqdi aa mnchaham peshonamiz sho'rinmasa <laughs> na mana shunaqa qilib ham yashaymizmi aya deb o'g'lim kechasi bilan yig'lab keyin ertalabki osonda chiqib key aya ijaraga uy topdim aya chiqib ketamiz bunaqa qilib yashamaymiz aya peshonamizda borini ko'ramiz aya uy topdim ijaraga bo'lsa ham olib chiqib ketaman xudo xolasa, hali biz ham zo'rib ketamiz hali Siz buni bunaqa qlib xo'rlab olmayman, to'g'ri hozir sizga bitta vatan qilib olmayman, hali yoshman lekin bunaqa yashash, yasha bo'lmaydi ya bunaqa qilib deb o'g'lim keyin ijaraga keyin biz ab chiqdi hozir men ijarada 300 yuz mingga arenda to'lab o'tiraman o'zim ikkinchi guruh nogironiman aytganimdek to'rt ming gruppa pul olaman 300 ming ijaraga to'layman unichda svetimiz bor anashunaqa qilib endi hayotimiz davom etib o'tiribmiz orada keyin sudlar bo'ldi ajrim bo'yicha keyin sudga berdi sudga berganda keyin men sud qog'ozini men eshitmabman ham ko'rmabman ular o'zlari borishibdi borib keyin xo'jayinim keyin qizimdan telefon nomerimni olib telefon qilibdi ha desam kelmaysanmi deydi qayerga desam ha ajrimimiz bo'lyaptiyu deb telefon qilyapti qayda desam ha izboskan sudida deb shunaqa deydi qachon desam hozir biz kirib ketyapmiz sud boshlandi deadi men dedim eshitganim yo'q desam eshitmasang men qaydan bilaman o'zing bilasan biz kirib ketyapmiz deb keyin shunaqa deydi keyin men uzoqqa andijonga keyin biz yetib borolmadik men eshitmaganman ham hech qanaqa xabarim ham bo'lmagan keyin sudimiz keyin men bormaganim uchun keyin olti oy muhlat berdi olti oy muhlat keyin iyul oyida tugaydigan tugaydiganb iyun iyul oylarida tugaydigan bo'lgan ekan men ham bilmasdim qaysi olti oyga berilganini ham bilmasdim keyin eshitdim olti oyga muhlat berildi olti oydan keyin yana ko'rilib chiqiladi deb keyin o'sha bir oydan bir oychalardan keyin menga keyin qog'oz keldi qog'ozni o'qisam keyin shunaqa siz ishtirok etmaganiz uchun bu sabab bo'lolmaydi olti oyga muhlat berildi deb keyin menga qog'oz keldi shunda bildim keyin olti oyga sudimi bo'lib bu o'tgani olti oyga muhlat berilganini men o'shanda bildim keyin muni o'g'lim keyin pasport oladigan bo'lib qoldi keyin menga zags qog'oz kerak bo'lib qoldi zags qog'ozi hozir qaynamlarda turadi menga berishmaydi keyin o'g'limni ikkiucha marta kirgizdim kirgizsam bermaymiz dedi keyin men mahalla komitetlarni kirgizib bolam pasportini olib olsin zags qog'ozimni berib tursin dadasini pasporti ham kerak ekan deb keyin men odam kirgizdim keyin qaydam mahalla komitetiga chiqib keyin zags qog'ozi berdik kstirokopiya qilib oldi keyin aytib qo'yay dedi nimaga desam mahalla komiteimiz ham turdi. biz dedi mana iyul oyida dedi nima musudimizda dedi nimasi tugayapti sudga beramiz ajrimga olti oy muhlat tugayapti berishimiz kerak nima qilaylik beringlarmi? yqachon besh o'n yilda qurbimiz yetsa sizgaemas e o'g'lingizga besh o'n yil yilda qurbimiz yetganda qilib bersak o'giizga vatan qilib beramiz hozir emas endi vaqt ko'rsatsa vatan qilib beramiz o'shandaham o'g'lingiz uchun yo'q deydi'an bo'lsangiz beramiz sudga ariza beramiz siz uydan o'sha kuni chiqib ketasiz dedi dedi de, uydan chiqib ketaman men desam sizni uyda haqqingiz yo'q bitta qoshiq olishga ham haqqingiz yo'q o'tirishga ham haqqingiz yo'q yashashga ham haqqingiz yo'q chiqib ketasiz shunga ko'nasizmi agar beravering beraverin mayli deydigan bo'lsangiz siz dedi biz bergandan keyin uydan chiqib ketasiz dedi qaynotam ham boradi mahalla komiteti ham bor keyin men aytdim hey chiqib ketaman shuncha yil yashab men dedim chiqib ketaveramanmi desam chiqib ketasiz dedi keyin men aytdim ha bo'pti beraveringlar mayli mayli shunisiga ham ko'naveraman xudo endi bir sinovdir bu ham mayli men o'qimog'an oma bo'ladigan bo'lsam o'qiganlar bordir o'sha zboskan sudidaglar hammasini ko'rib chiqar mayli agarda shuncha yil yashabsiz yigirma besh yil o'zgartiribsiz ikkita farzandingiz bor ekan sizga bu uydan tegmaydi yigirma yil yashagan bo'lsangiz ham opa sizga tegmaydi desam indamay chiqib ketaman hech narsa demay chiqib ketaman agar sizga tegadi deydigan bo'lsa o'tiraman sud nima deb qaror chiqarib bersa men hammasiga roziman shu mahalgacha nima desa ham hammasiga rozi bo'lib kelyapman agar sudimiz nima deb qaror chiqarib bersa men roziman <g cassette> o'shanda ham farzandlarim uchun roziman qanaqa qaror chiqarib bersa dedim qaynonam keyin bo'pti beramiz dedi unga ham ancha vaqt o'tdi sudga ariza berishmadi shekilli men hozir nikohim bor hali nikohim ajrim bo'lgani yo'q hali ajrashganim yo'q nikohim bor nikohim bo'lib turib shar nikoh uylanib olgan nikosi ham i iidiyoi nikosi ham bekor qilingani yo'qda qo'ydim degan yeri ham yo'q shariy nikoy ham buzilgan yo'q bu bu masala keyin mana shu mana ijtimoiy himoyaga muhtoj oila deb inobatga oladigan bo'lsa bu buya temir daftarda ya ayollar daftarida bo'lishi kerak edi mahalla fuqarolar yig'ini raisi zulfaxon otaqoriyeva buni holatini juda yaxshi biladi bila ko'ra turib bila ko'ra turib shu ayol shu ayolga biron marta yo moddiy yordam yoki bo'lasa mana bu prezidentni nimasi o'tgan yili mana ikki yuz am bug'doy berdi kecha yaqinda dekabrda sakkiz mingian pul berdi biror marta inobatga olmadi ichki ishlar bo'limini hududida turganligi uchun mana bu o'sha bogan to'yxonani oldidagi премni bor ichki ishlar bo'limini o'sha yerga chiqsa siz ro'yxatda yo'qsiz deb

necha marta banda otgan bo'lsa aka ukalarni navbgatqili qo'yganmiz bir hafta men pul tashlab kelaman 100 ming 200 yuz ming bir hafta unisi bir hafta bunisi chunki balsadayotganla bal ovqati bilan tirichilik qilib bo'lmaydi bo'lib ham bular tuberkulez bo'lganligi uchun do'landa ham asakada ham aтдеlьно qozon qaynatib tez tez ovqat yemasa bularni sog'lig'ini tiklash qiyin xudoga shukur shu darajaga keldi yaxshilanib boryapti xudo xohlasa yaxshi bo'lib ketadi bizga shu sizlarga murojaat qilishdan maqsad alam desa ham bo'laveradi shu darajaga borganiga endi ularni insoniyi uda nazari yo'q ularni qolaversa mahalla fuqarolar yig'ini raisi chap ko'z bilan qarayaptida bunga shu tomonlama xolos bizga alam qilayotgan narsa shu agar to'xta abdurahmon shu darajaga boribsa ulana ekan mana uyni mondan buyog'ini mana o'sha nachалnik els nimalar borgan kuni men ham bordim menga shog'ol to'kamiz menga u qilamiz nega bu qilamiz dedi ketgan biz men borgungacha bir tuman hokimiga zulfiyaxon uе bo'lar axborotni berganda bu xotin yuguraveradi bu xotinni dardi shu ana shuy o'ndirib olman yo'q bunga hech narsa kerak emas pросто bolasi bor yigirma yil yashadi yigirma yil yashagandan keyin nimadir haqqi bor uy kadastr qilinmagan bitta aybi shu emish ho'p ana shu mahalla fuqarolar yig'iniga kelgandir bu chunki men o'zim olib keldim unisudga chaqirishda buni ham sudga chaqirish uchun mahalla fuqarolar yagonaga yoki bo'lmasam kimgadir kelgan поускаmi chaqiruvmi lekin ogohlantirmagan endi hozirgi holat mana tushunarli bo'lgandir o'sha ikki ming yigirmanchi yili sakkizinchi iyul kuni mahalla komiteti zul otaqoriyevaga tuman mahalla vahariya mahalla oilani qo'llab quvvatlash markazi raisi go'zaon dehqonova tuman hokimi abrava ichki ishlar bo'lim boshlig'i bularga hammasiga ushbu holat yuzasidan shariy nikoh qonuniy nikoh bekor bo'lmay turib nikohlab qo'yganligi to'g'risida ariza berdik nima sababdan shuni ikki tomonlama nikoya shariy ham qonuniy ham nikoh bu buzilmay turib kim nikohladi shunga oili kiritib berishni so'rab ariza berganimizda go'zalxon dehqonovani menga bergan savoli shu imomni siz toping me, e, dedi men chora ko'ray deydi menga berayotgan zulfiyaxon nima shunaqa bo'libdi dedim go'zalxon dehqonovga mana shunaqa ekan go'zalxon desam go'zalxon menga siz toping o'sha imomni dedi biz chora ko'raylik dedi ichki ishlar vaziridan javob xati keldi bunga qidiryapmiz yo'q qidiryapmiz yo'q dedi nahotki o'sha nikoh qilgan odamni shu nikoh qidirayotganlar yoki nikoh qidirganlar aytmaydi ho'p nikoh qiyibdi o'sha imom sen o'sha imom nikoh qilayotganda to'xta og'ayni sen uni birinchi xotining nima bo'ldi qoinga ajrashganmisan shariy qutaloq dedingmi degan savol bo'lmaganda bu yerda ha alib e kel ikki yuz ming bergindir o'qib oh, qo'yaman degan o'qigan oh, ketgan tamom u shariy nikosi ham qonuniy nikosi ham qolib ketgan u narsalarda tuman hokimiga bir necha bordik tuman hokimi a o'rinbosari abdumalik mamadaliyev buni sinfdoshi lardi o'n yil birga o'qigan o'n yil birga o'qigan sinfdoshi bo'ldi sanaa o'rtoq ketaver men hokimga yetkazib qo'yama uch marta borganda qaytaribyubordi lekin biror marta o'sha bola kelib hokimga i buni meni sinfdoshimidi o'n yillik bitta qishloqdan idik shuni ahvoli chattoq ekan hokim deb biryar marta aytgan emas shu bola biron marta shu hokimni ogohlantirmadi qachonki bu hokim o'ziga bu hokimni o'ziga borib <laughs> uchramaguncha hokim bu holatni bilmadi chunki o'rinbosarlari eshit oam qaytaraverdi hozir pandemiya kirib bo'lmaydi dedi men o'zim o'zimga kirizmadi bu borsa o'zini o'sha o'rtoq yoora kelgan qaytaribyuorgan mana shu holatga tushganligimiz uchun sizlarga murojaat qilishga majbur bo'ldik endi shunaqa gaplar endi shuncha y yashab endi mana yigirma besh yil yashab endi xo'jayinim men bunaqa sog'ligimda kerakman og'riganimda kerakm emasmani issiq jon bu hali yaxshi bo'lib ketaman xudo xohlasa bolalarimni baxtiga yaxshi bo'lib ketaman endi ayol kishi og'rib qolganda erkak kishi bitta ojizalakdan foydalanib endi kerakmassan deb bitta muyimda ayol kishini tashlab qo'yishi bu endi musulmonchilikqa to'g'ri kelmasa kerak endi mayli uylansin bo'pti men shunaqa olloh berib shunaqaa og'rib og'iribman mayli yaxshi ham bo'lib ketaman endi uylangan bo'lsam mayli lekin ta'minotimni qilib hechmia bolalarim uchun bitta vatan qilib ta'minotimni qilib uy bilan joy bilan ta'minlab qo'yganda ham mayli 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 bo'lardi hech bo'da bolalarim uchun endi hozir men o'zim ojizlarimdan foydalanib unaqa ijara to'lab o'tirib men hozir qiynalyapman yo aliment olmayman o'g'limga aliment olmayman ijara to'lab o'tiribman hozir men qiylanyapman men hozir bu shu masala bo'yicha e. men qiylanganim uchun bunda mahalla komitetlarimiz ham hammasini xabari bor sektor rahbarlarini ham xabari bor men mana shu o'zimizni baliqchi hokimiga go'zalxon dehqonovaga sektor rahbarlariga ko'p joylarga murojaat qildim xat bilan chiqdim hammasiga ariza bilan xat bilan chiqdim meni xatlarim hammasi javobsiz qoldi prezident qabulxonasiga prezident qabulxonasiga kirib yozdim ular ham hammasi javobsiz qoldi endi shu o'zbekistonimizni bitta onasi bitta ojiza ayol deb menga yordam berishlarini so'rayman qo'llaridan kelgancha yordam berishlarini so'rayman bolalarim uchun bitta vatanim bo'lishini xohlayman bolam uchun yashashni xohlayman men ham bitta vatanim bo'lsa imkon darajasida bitta ayol deb bitta ayol deb bitta singilim deb bitta opam deb singlim deb shu ozmi ko'pi yordam berishlarini so'rayman uy bilan ta'minlab qanaqa qo'llaridan kelgan yordamlarin bo'lsa berishlarini so'rayman <laughs> iltimos qilaman